Najma Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Iltimos Baqara surasining fazilatlari haqida aytib bersangiz, oldindan rahmat debdilar. Baqara surasining fazilatlari Baqara surasidagi ba'zi oyatlarning fazilatlariga bog'liq. Baqarada oyatal kursiy bor. Baqara surasining eng oxirida 3 oyat bor. Amanar rasul bir boshlanadigan. Kim Baqara surasini yodlasa dangasalikdan qutuladi degan fazilat ma'nolarida asarlar bor. Baqara surasini o'qib yotgan odamning uyiga shayton kirmaydi degan asarlar bor. Baqara surasidagi oyatal kursiyni har maktuba farz namozlaridan keyin o'qigan odam bilan jannat orasidagi to'siq faqat o'lim bo'ladi degan hadis bor. Ya'ni o'lgan zahoti jannatga kiradi. Kim har 5 vaqt namozdan keyin, farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qib yotsa, o'sha fazilatga ega bo'ladi. Baqara surasining oxirgi 3 oyatida Allohning ismi azami berkingan degan, berkitilgan degan bashoratlar bor. Bunga o'xshagan fazilatlar ko'p. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasini yodlab, unga amal qilishda barchamizga tavfiq bersin.